davom etamiz azaldan ota bobolarimiz suvni qadrlashgan va e'zozlashgan uni hech bir yo'l bilan ifloslantirishmagan bugun esa afsuski suv havzalariga daryo irmoqlariga hech ikkilanmay chiqindilar tashlovchi kimsalarni tez tez uchratamiz albatta dar haqiqat, biz monitorda ko'rayotgan holat ham mana shu šu, mana shunga misol bo'la oladi. xususan qashqadaryo viloyati qarshi tumanidagi holat esa undanda yoqimsiz <laughs> deyish mumkin gap shundaki tumanning chaman mahallasi hududidan oqib o'tuvchi katta ariqqa tashlab ketilgan eshaklar suyagi oylar <laughs> mobaynida suv ostida yotgan <laughs> ushbu holat tasvirlari ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilindi xo'sh voqea qanday tus oldi muxbirimiz vaziyatni o'rgandi bugun chiqindilar masalasi va ularning belgilanmagan joylarga o'zboshimchalik bilan tashlab ketilishi bilan bog'liq holatlar jamiyatimizda tez tez uchramoqda qarshi tumanidagi chaman mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi kollektor ham ko'zdan pana hududda joylashgan va qora ishlarni amalga oshirish uchun qulay albatta ushbu hayvon suyaklari osmondan tushmagan Biz mahallamiz hududidan o'tadigan masalan kanalni ichiga haqiqatdan noma'lum shaxslar <laughs> tomonidan suyaklar tashlab ketganligi aniqlandi tegishli mutaxassislar bilan birgalikda tozalanb olib tashladik haqiqatdan masalan yana qoldiqlari ozmi aniqlanyapti uni ham tozalab olib tashlaymiz hozirgi kunda masalan siz xodimlari bilan ekologiya bilan mahallani o'zimizni jamoatchilik bilan ichki ishlar bilan birgalikda ishchi guruh tuzilib bu qayta bu takrorlanmasi oldi olinyapti balki ushbu kollektorga tashlangan hayvon suyaklarini mavsumda kelgan katta oqimli suvlarning loyqasi ko'mib ketishi mumkin lekin undan tarqalgan zararli moddalar suv orqali daraxtlardagi ekinlarga undan aholi xonadonlariga kirib bormasligiga kim kafolat beradi aholi shikoyat qildi bundan ikki oy oldin buni kelib bizlar suvoqava veterinariya ekologiya mahalla raislari hamkorligida fuqarolarni jalb qilib tozalattirdik endi mana ikki haftadan keyin mana shu narsani yana ketirib tashlagani aniqlandi xuddi o'sha ahvol takrorlangan buni qayta hammasi hamkorlikda tozalatildi bunday narsaning davom etishi shu atrofda emas butun shu kanal oqish bo'yida aholi orasida yuqumli kasalliklarni ko'payishiga olib keladi albatta ushbu holat yuzasidan sohaga aloqador mas'ul tashkilotlar vakillari tomonidan kollektordagi chiqindilarni tozalash choralari ko'rilibdi lekin qachongacha shunday davom etadi balki aholining ham ekologik madaniyatini oshirish jamoatchilik nazoratini yanada kuchaytirish buning uchun aholi o'rtasida muntazam targ'ibot tashviqot ishlarini olib borish vaqti allaqachon kelgandir zulfizar Kamol va Abdulqosim tulovatov qashqadaryo yoshlar